طوبى لمثلك حافظ القران طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما alhamdulillah vasalotu vassalamu ala rasulillahi muhammad ala alihi ashabihi vaalhi v assalomu alaykum va rhmatullohi va barakatuh azizlar sizlar bilan bugun iqfo darsimizni davomini qilamiz biz o'tgan darsda sizlar bilan ixvo haqida gaplashgan edik iqfo o'zi lug'atan nimaligi va istilohan nimaligini o'tgan darsda biz tanishib o'tdik ixfo harflari o'n beshta ekan ya'ni ig'or va idg'om va iqlob harflaridan tashqari barcha harflar ihfo harflari ekan ya'ni bu degani sukunlik nun va tanvin hanuz biz ahkamu nun sakina va tanvinni o'tyapmiz bugun ahkamu nun sakina va tanvinni oxirgi darsi shu nun va yoki tanvin ihfo harflariga yo'l qilib kelgan paytida shu harfga mos bo'lib nun yashirilib g'unnasi bilan qolar ekan o'zi yashirinadi g'unnasi qoladi o'zi yo'qolib g'unnasi qolib keyingi ihfo harflariga kirish kayfiyatini biz o'tayotandik demak ihfo harflari o'tgan darsda biz nima dedik haligi e, shayx sulaymon jamzuriyni baytini yodlagandik sif za fana kamjada shaxsuntoiban biz shundan oltitasini misolni sizlar bilan tanishdik bugun inshaalloh qolgani bilan tanishamiz Biz o'tgan darsda shimgacha e, shingacha o'tgandik bugun inshaalloh qofdan boshlab o'rganamiz qaranglar misolga qofga misol mana nunimiz harakatsiz nunimiz qofga yo'liqyapti qof ixfo harflaridan bu nun nima bo'ladi bu qofni ichiga yashirinadi qanday qand qand tarzda mi qo -ka. mioqobil miqobil nun qofni ichiga yashirindi qof aisan ya'ni tilimizni eng oxiridan chiqqanligi uchun tilimizni eng oxiridan chiqqanligi uchun va kaf ham tilimiznin eng oxiridan chiqqanligi uchun mahraj yopiladi tilimizning oxiri tepa go'shtlik tanlayimizni yopadi va faqat sovut murundan chiqadi va kichkina tilimizdan sovut urilib yo'g'onlashib chiqadi mio qobil og'izdan tovush to'siladida muringa o'tadi ya'ni ya'nishu dimog'imizdan chiqadi miqobil tanvinga misol shay qodir shay qodir yo'g'on bo'lib kiradi yo'g'on bo'lib kiradi shay in deb turib ingichka qilmang shay qodir ko'rib turganingizdek sukunlik nun har bir harfni o'ziga ichiga kirgishda har bir har xil kayfiyatga ega bo'lyapti shay qodir singa misol al insan al insan ana nunimiz singichga kiryapti va nun o'zi yo'q lekin g'unnasi bor nunimiz yo'q g'unnasi bor al in demog'imizdan tovush bor g'unna al in sa desa u g'unna yo'q sa sa demaymiz al insan al insan tanunga misol xomsatu sadisuhum خمسة خمسة سادسهم ده الجمع من دون من دون الله من دون الله فكيدوني جميعا من taninga misol vaka san dihaqo vaka san dal mahrij oldiga boryapti lekin ozgina joy bor shu yerdan ozgina ovoz chiqib turadi ozgina judayam oz tarzda min mutloq yopganmi yo'q agar mutloq yopsam yap, masalan min yo'q og'izdan ovoz to'xtab faqat burundan dimog'imizdan chiqib qoladi agar mutloq dadi mahrajga olib borib qo'ysam yo'q bu yerda ozgina ovoz bor suvaytun degan ozgina ovozcha bor vaka sandihaqo vaka sandi haqo tog'ga misol tobqo tobaqo qarang nun toga kirganda yo'g'on kiryapti yuyg'on keryaptitob tog'ni mahrajini oldiga olib boramiz ozgina joy ochiladi va una tugagandan keyin birdan tog'ni mahrajiga tilimni tegizaman an tobaqo ovoz ichimizdan chiqayotgan ovoz tepangi tanglayimga tegib yo'g'onlashyapti tepangi tanglayimga urib turib yo'g'onlashyapti كشجرات طيبة <applause> زي <زيجي> مثال المنزلون المنزلون شو ديجا نفسا زكية نفسا زكية شو <شوية> يدي اتبار بينامسكي فهذا اوزن مخرجه و singa ulashib ketmaslik kerak naf naf famiz mana tishliiz tepangi tishimiz pa, labimizni pastki labimizni ich tomoniga tegadi naf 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 rahova harflaridan singa oralashib ketgan naf nafsan zakiya deb turib si, ya'ni famiz sa ichiga kirib ketmaslik kerak idg'om bo'lib naf san zakiya faga misol anfusikum qarang an tilimni tegizib yuborganim yo'q ammo tishimni birdan labimni tagiga ya'ni pastki labimni ichki tomoniga tegizgan ozgina ochiq turibdi ozgina anfusikum ixfo deb shuni aytadi afusikum ab فهل تاج مثال تاج مثال من تفاوت من تفاوت تعني جم حلية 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 تلبسونها حلية تلبسونها Dotga misol mau budi mau bu di qarab qa sot qof mana qofga toga dot lo Do harfga kirayotganda yo'g'on kiryapti yo'g'on harfda mau um bu biza qismatu buiza votga misol oxirgisi uvur uzur mana tugadi ixfo harflarimiz bilan tanishdik demak o'n beshta harifga har biriga uh, misollar bilan uh, tanmin va nun sukunlik nun va tanmin bilan kelgan misollar bilan tanishib o'tdik buyog'i sizga havola siz buni yozib qo'lingiz bilan yozib turib o'qib bizga yuborasiz inshaalloh birgalikda bir birimizni to'g'irlaymiz inshaalloh bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi sog' bo'ling salomat bo'ling alloh taolo o'zi bu darslarimizni manfaatli qilgan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barokatuh